Mamlakatimizda onalik va bolalikni muhofaza qilish masalalari davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Shu bois ushbu yo'nalish ilg'or xorijiy tajriba va mutlaqo yangi yondashuvlar asosida isloh qilinib, tizimda tashkiliy va tarkibiy o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. O'tgan yili davlatimiz rahbarining tegishli qarori asosida 3 ta alohida markaz negizida respublika ixtisoslashtirilgan ona va bola salomatligi ilmiy amaliy tibbiyot markazi tashkil etilgan edi. Navbatdagi lavhamiz markaz faoliyati xususida. Bugun yurtimizda ona va bola salomatligini muhofaza qilish sohasi ilg'or xorijiy tajriba va mutlaqo yangi yondashuvlar asosida isloh qilinib, tizimda tashkiliy tuzilmaviy o'zgarishlar bo'ldi. Xususan o'tgan yili davlatimiz rahbarining tegishli qaroriga asosan 3 ta alohida markaz negizida respublika ixtisoslashtirilgan ona va bola salomatligi ilmiy amaliy tibbiyot markazi tashkil etildi va sohaga yaxlit vertikal boshqaruv tizimi joriy etildi. Natijada 9 million 200 ming nafardan ziyod tug'ish yoshidagi ayollarga sifatli va tizimli tibbiy xizmat ko'rsatish tug'ilajak bolalar salomatligini nazorat qilishning yaxlit mexanizmi yaratildi. Ya'ni hozirda ayollar va yangi tug'ilgan chaqaloqlarga barcha zarur xizmatlar, ya'ni o'smir qizlarga yordam ko'rsatish, homiladorlikka tayyorgarlik va antinatal parvarishdan boshlab tug'ruq, tug'ruqdan keyingi parvarishgacha bo'lgan jarayonlar markaz va uning filiallarida amalga oshirilmoqda. Наша страна, наше руководство, глава государства уделяют огромное внимание. Yurtimizda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan onalik va bolalikni muhofaza qilishga katta ahamiyat berilmoqda. Tibbiyotimiz tarixida ilk bor yurtimizdagi har bir oila patronaj doiralari va ayollar maslahatxonasi bo'limlari orqali bizning markazimiz bilan bog'landi. Tibbiy brigadalar tarkibidagi 8500 nafar doya hamshiralari homiladorlar va ulardagi patologiyalarni aniqlashda yordam berishmoqda. Aniq yo'lga qo'yilgan birlamchi tizim samarali ishlamoqda. 46 ta tumanlararo perinatal markazlarining tashkil topgani sababli yurtimizda erta tug'ruq holatlari sezilarli ravishda kamaydi. Bularning barchasiga sohani rivojlantirishga katta e'tibor, xususan zamonaviy uskunalar olib kelingani, tibbiyot xodimlari xalqaro standartlarga mos dasturlar asosida o'qitilgani evaziga erishilmoqda. Muassasa o'zining 14 ta hududiy filiali, 46 ta tumanlararo perinatal markazi, 170 dan ortiq tug'ruq komplekslari va 209 ta ayollar maslahatxonalari ishini muvofiqlashtirish, birlamchi tizimda patronaj tizimini samarali tashkil etish, har bir homilador ayol salomatligini muntazam tahlil qilib borish, bir so'z bilan aytganda, xavfsiz onalikni ta'minlashga bevosita mas'ul hisoblanadi. Mamlakatimizda ilk bor yuqori texnologik innovatsion yo'nalish, fetal tibbiyot, ya'ni homila tibbiyoti bo'limi markazda o'z ish faoliyatini boshlagan. Bu yerda tajriba bali mutaxassislar homiladorlik paytida yo homilada jarrohlik amaliyotlarini bajarib, sog'lom bolalar dunyoga kelishiga erishmoqda. Respublikamizda ona va bola salomatligini yanada yaxshilash maqsadida hozirgi vaqtda biz respublikadagi viloyat markazlarida og'ir bemorlarni ko'rish, konsultatsiya qilish hamda yuqori texnologik jarrohlik operatsiyalarini o'tkazyapmiz hamda u operatsiya usullarini joylardagi vrachlarga o'rgatyapmiz. Shuning uchun hozirgi vaqtda og'ir bemorlar Toshkent shahriga kelmay, markazlarni o'zida yuqori malakali yordam olyapti. Muassasa mutaxassislarining Rossiya, Xitoy, Koreya, Turkiya va Belarus respublikalarida malaka oshirib qaytishi, chet ellik mutaxassislarning markaz faoliyatida ishtirok etishi an'anaga aylangan. Tibbiy turizm yo'nalishi rivojlanishi hisobiga 2019 yilda markazga 350 nafar chet el fuqarosi murojaat qilgan bo'lsa, 2024 yilning birinchi yarim yilligida 1.3 ming nafardan ziyod xorijlik bemorlar davolandi. Muassasada bo'lajak mutaxassislarning amaliy ko'nikmalarini mustahkamlash imkonini beruvchi simulyatsion markaz faoliyat yuritadi. Unda barcha zamonaviy asbob-uskunalar, turli mulyajlar, endoskopik jarrohlik amaliyotlarini bajarishni o'rganish uchun mo'ljallangan simulyator, innovatsion o'quv texnologiyasi bo'lmish pedagog stoli mavjud. Har yili simulyatsion markazda 80 nafargacha klinik ordinatorlar o'qitiladi va 500 nafarga yaqin akusher-ginekologlar, umumiy amaliyot shifokorlarining malakasi oshiriladi. Asosiy e'tiborni hududlarga chiqib o'tkaziladigan o'quv kurslariga qaratamiz. Bunday o'quvlar bevosita shifokorlarning ish joyida o'tkazilgani uchun ham anchayin samaraliroq hisoblanadi. Biz tashkil qiladigan o'quv kurslarining taxminan 70% viloyatlar hissasiga to'g'ri keladi. Respublika ixtisoslashtirilgan ona va bola salomatligi ilmiy amaliy tibbiyot markazi yurtimizdagi davlat davolash muassasalari orasida birinchilardan bo'lib, sog'liqni saqlash sohasida sifat bo'yicha akkreditatsiya markazining xalqaro standartlarga muvofiq sertifikatini qo'lga kiritdi. Joriy yilda esa muassasaning Xorazm viloyat filiali ham shunday sertifikatni qabul qilib oldi. Shuningdek, yaqinda markaz rahbari sog'liqni saqlash sohasida sifat bo'yicha akkreditatsiya markazi hamda akkreditatsiya va sog'liqni saqlashni rivojlantirish bo'yicha Markaziy Osiyo kengashi tomonidan Markaziy Osiyoda
tarixida eng yaxshi tibbiy tashkilot rahbari sifatida e'tirof etildi. Asosiysi, markaz va uning hududiy bo'limlari ezgu maqsad, onalar va bolalar salomatligini asrash yo'lida dadil odimlamoqda.